Berasizmi 200 minglik? Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Telefon siz bilan gaplashyapman. Qanaqa telefon? Voy, menga boshqa telefon degandingiz-u. Voy, Spark Go qanaqa telefon bu? Techno ekan. Kodi qanaqa buni? Man boshqacha telefon degandingiz-u. Kodi qanaqa buni? Voy. Manga qimmatroq telefon deganingizga keluvdim-da. Nechi pul bu, singlim? Hı? Voy, 1 million. Vahima qilib tashlayapsiz. 1 millionlik telefon emas u. O'zi yengisi ham bunaqa turmasa kerak. Vahima qilib tashlayapsiz. Nechi pulga berasiz? Tirikchilik olib qolamiz. Ha, shuncha keldim, keldim ovora bo'lib. Manga qimmatroq telefon degani o'shanga keluvdim man. Ha? 8 ming qo'yaman. 8 ming to'g'ri kelmaydi. 200 ming ko'taradimi? Shuncha keldim, keldim, yo'l kiram 200 ming, 400 ming so'mga aylanyapti menga. Berasizmi 200 mingni? Bering 200 ming so'mga, tirikchilik olib qolaman, singlim. Shuncha yo'l kira qilib man sizni oldingizga kelyapman deb расход qilib berayotgan telefoningiz arzimaydi deyman kelganimga. Просто manga qimmatroq telefon deganingizga telefonda man gaplashib o'shanga keluvdim. E? Ha? Ko'tarmaydimi? Bering. 500 bering mayli. 300 ming so'mga baraka qilsa bo'ladimi? Ko'taradimi? 300 ming so'mga. Bering 300 ming so'mga. Yomon aytilmadi, unaqa qimmat telefon emas. Man ham foydalanmasam ham kerak, hali o'zim narxiga sota olmaymanmi? Ko'taradimi? Bera olasizmi? Barakasini bersin. Ichidagi narsalarni o'chirib tashlaysiz. Mana pulini sanab berib olaman.